Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah ve ba'd. Cuma namazından keyin peşin okuşluk bid'at amel bu. Bu noto'ru amel. Bunu şafiilerde, müteahhir şafiiler ihtiyaten deyip etken derselere. Bunu etkenliklerinin vacihi şu ki, Cuma'ya bazı bir şartları doğru girmeye kalı yaptı. O şey için hem şartları bu meykogenden ki, o Cuma bu meykogenliği mümkün. Kaysi şartları diyen de, Cuma bitti, şaharda bitti cöyde okuluş gerek. Bu kub cöyde okulunu yaptı. Şu için birinci okulingen Cuma, Cuma bo'ladi. Keyingi o'qilingan jumalar juma bo'lmaydi deb Imom Shofiyning qavllari ham bor shunga. Bu asosan mutaaxir shofiylar aytgan bu narsani birinchini bilib bo'lmagandan keyin hamma odam ehtiyotan peshinda o'qib qo'yadi degan gapni aytishgan. Buni Hanafiylarda ba'zi bir kitoblarda ham bor. Hanafiy mazhabda ham bor. O'sha shartlari topilmay qolgandan keyin, ya'ni ba'zi bir holatlarda Misr bo'lishligini shart qiladi Hanafiylar. Ya'ni juma o'qilishligi uchun shahar joy bo'lishi kerak. Juma o'qilishligi uchun iznil am bo'lishlik kerak, umumiy izn bo'lishi kerak, jamoat bo'lishi kerak degan gaplarda aytishgan. Va hokazo, ya'ni bu ko'p shartlarga, ya'ni bu ochiq bir dalil, shariatda bir sobit bir dalillar yo'q ularga. Ijtihodiy masalalar bular. O'sha uchun ham jumhur a'immalar buni xato deganlar. Ya'ni ehtiyoti peshin degan narsa yo'q o'zi. Sahobalar qilmagan bu ishni. Va a'immalar o'zlari qilmagan bu ishni. Buni keyin mutaaxirlar chiqargan narsalar bular, ehtiyot degan narsa. O'zi ehtiyot nima uchun bo'ladi? Bir sunnat aniq bo'lmasa, keyin ehtiyotga o'tilinadi odam. Sunnat aniq bo'lmasa, ehtiyotga o'tilinadi. Bu yerda hozir sunnat aniq-ku, juma kuni juma o'qilinadi. Arobiy kelib turib Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'rab, bir kunda qancha namoz o'qiyman deganda, 5 vaqt namoz o'qiysan. Bundan ziyoda bormi deganda, yo'q dedilar. Illa antattawa. Sen nafil o'qsang bor. Bo'lmasa shu 5 vaqtdan boshqa yo'q. Juma kuni 5 vaqt namoz o'qilinmay, agarda juma bilan peshinda ham o'qisa ehtiyot qilib 6 vaqt namoz o'qigan bo'ladi bu odam. Bu shariatda yo'q bo'lgan narsani isbotlagan bo'lib qoladi. Oysha onamiz aytgan hadisda man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Kimki agar bir amal qilsa-da bizni shariatimizda bo'lmasa u mardud amal. Shariatda 6 vaqt degan narsa yo'q bu. Salaflarda bu narsa bo'lmagan, sahobalarda bu narsa bo'lmagan. Shu uchun ham juma o'qilinsa bo'ldi, juma peshinda undiga o'tadi shariatda inshaalloh. Ammo juma o'qilishlikda iloji bo'lmay qolsa unda peshin o'qish kerak. Juma o'qishlikda iloji bo'lsa, modomiki juma o'qiyaptimi, bu odam nega peshin namozini o'qiydi endi ehtiyot deb? Nimadan ehtiyot bo'lyapti? O'zi aksar mana shu ehtiyot qilayotgan odamlar qarasangiz, Imom Shofiy rahimahulloh o'zlari hozir ham kelsa, hech Imom Shofiyni jalolati bilan aytadi deb o'ylamaysizki, bitta shaharda bitta juma o'qisin deb. O'zi o'ylang, 1 million masalan odam, masalan hozir Toshkentda masalan 2 milliondan ziyod aholi bo'lsa, shu 2 million odam bitta joyga yig'ilib turib juma o'qisin deb kim aytadi buni? Qaysi faqih kishi ularni jamlashlikda juma kunda o'ylaydi? Hajda shuncha katta xalq haj qiladi. Mana Arafatda, Muzdalifadagi odam sonini ko'ring. O'shanda aytishadi 1.5 million, 2 million odam haj qilyapti deb. 2 million odam ularni bir joyga to'plab ham bo'lmaydi, yig'ib ham bo'lmaydi ularni. Bo'lmasa hamma tayyorlanib borgan, hamma o'sha yerga shu yerga yig'ilamiz deb borgan odamlar. Bo'lmasa juma kuni bitta xalqni, millionlarga xalqni bir joyga jamlab bo'lmaydi. Xullaski shariatni maqosidlariga hech to'g'ri kelmaydigan narsa bu. Ya'ni bitta joyda juma o'qishlik. Boshqa bir shartlarni hozirgi kunda men bilmadim, nima sharti topilmaydi deydi. Ya'ni davlat tomonidan ruxsat berilgan bo'lsa, juma o'qinglar deb qo'yilgan bo'lsa, Misr emas, bu shahar emas deydigan qishloqlarda ehtiyot peshin o'qiydi. O'shalarda o'qiydigan qishloqi Rasulullohning Madinasidan 11 bor ketdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning Madina shahri hozirgi Madina Nabaviy masjidi o'rni bo'lgan ekan. Masjidning o'rni, hozirgi masjidning o'rni Madina shahri bo'lgan. Undan tashqari chiqsa u avvallarga chiqib ketdi degan, ya'ni chekkaga chiqib ketdi deyilgan. Baqiy qabristoni Madinaning tashqarisida bo'lgan. Baqiy qabristoni hozir Madina masjidiga shunday qo'shni yopishib turibdi. Shunday qabristonni nimalari, devorlari masjid bilan shunday yonma-yon qo'shni. Ilgari Madinaning tashqarisida, Madinadan chiqib ketdi, Baqiyaga ketdi degan gaplar bo'lgan. Allohu alam, shuning uchun ham ya'ni bu ehtiyot peshin degan narsa xato, bu o'qishlik shariatda buni asli yo'q bo'lgan narsa. Endi ba'zi bir fuqaholarda bu ijtihodlar albatta ijtihodini ehtirom qilamiz, lekin bizga haq ularni ijtihodidan ko'ra avvalroq. Shuning uchun ham ehtiyot peshin degan narsa o'qilinmaydi. Ammo bu jamoat ularga qo'shilib o'qiymizmi degan savoliga o'qimaslik kerak, nohaq bo'lgandan keyin o'qimaslik kerak. Jumani o'qigandan keyin sekin masjiddan chiqib ketish kerak. Allohu alam.